Bir kişinin gözellikte tensiz, aklı farasatta, takvayı istikamette yüksek rafikası kattık ağırdı. Zavcasını behat sevgeni uçun onu havatır çulgadı. Bir neçe künlik muallacadan naf bolmadı. Tabi bir yine darı varlığına aitti. Kişi nima u yer ostidan bo'lsa ham topib kelaman, keltiraman. Ayolim shifo topsa bas, dedi. Keksa tabib tog'da yashaydigan ona ohuning yangi sog'ilgan sutini keltir. Sut issiqqina va changu g'ubordan xoli bo'lishi shart. Rafiqayning xastaligiga shu sut shifo bo'lishi mumkin xolos, dedi. Qahramonimiz bir og'iz so'z demay darhol toqqa yo'l oldi. U shu topda ayolining tuzalishi uchun ohular uyurini haydab kelishga tayyor edi. Biror ona ohu sutimni sog'ib ol, marhamat deb kutib turmaganligi uchun ko'p harakatlari zoya ketdi. 3 kun ohu kiyiklar ortidan yugurdi. U istalgan jayronni kamoni bilan otishda ikkilanmagan bo'lardi. Ammo bir jonning zavoli o'zining sevikli ayolining o'limiga sabab bo'ladigandek tuyuldi. Qo'rqdi. Biror hayvonga qasd etmadi. 4-chi kun tongda yig'lab Allohga munojat qildi. Ey butun olamni yaratgan va butun olamning yakka-yu yagona egasi bo'lgan zot. 3 kunki tog'i tosh orasida sarsonman. Na uyqu, na orom, na suv, na taomni o'ylamadim. Maqsadim senga ma'lum. Oyoqlarimdan mador qochdi. Qo'llarimda majol qolmadi. Kunduzi quyoshning tig'i kuydirdi. Tunda tun sovug'i qaqshatdi. Lekin biror ohuning yaqiniga bora olmadim. Allohim, agar o'z vaqtida maqsadim hosil bo'lmasa, shuncha mashaqqatimdan bir samar topmasam, quruq qo'l ila uyimga qaytsam, bu bir bandang toqati uchun qanday ham og'ir yukdir. Ustiga ustak dorisini topolmaganim sababli sevikli rafiqam jon bersa, bu ayriliq ila bir g'amim ikki bo'lib azobda qolmaymanmi? Senga sig'ingan va chorasiz qolgan qulingni yordamingsiz qo'yma. Menga Nusrat qo'lini cho'z. Duoni tugatgach, shundoqqina qo'l yetgudek choyda yelinlari sutga to'lib bir ona ohu xotirjam turganini ko'rdi. Kishi Allohga tilida hamd, dilida shukur va ko'zlarida yosh ila ona ohudan kichik ko'zasiga sut sog'ib oldi. Ko'zani ehtiyotlab og'zini yopdi. Paxtali matoga o'radi va uyiga qarab yugurdi. Yarim yo'lga yetganda osmonda bir quyun paydo bo'ldi. U pastlab keldi va qahramonimiz yurayotgan yo'lni butkul qopladi. Yo'ldagi tuproqlarni ko'tarib samoga sochdi. Chor atrof to'zon bo'ldi. Changu g'ubor ko'zni ochirmas, kishi esa ko'zasini quchoqlab kelgan joyida qotib qoldi. Bir qadam bossa ko'za ichiga tuproq to'ladigandek edi. Tabibning sutga zarra gard tushirma degan so'zi qulog'i ostida jarang. Tozon esa kuchaygandan kuchayar,
havodagi g'ubor esa quyuqdan quyuq edi. Hikoyaning oxiri yo'q. Oxiri nima bo'lganligini bilish imkonsiz, chunki har birimiz tog'u toshda, cho'lu dashtda, yo'lu so'qmoqdagi bir yo'lovchimiz. Xayr amallarimiz esa bir ahuning ko'ziga solingan suti kabidir. Ne ajabki, ahuning sutini sog'ib olish ne qadar mushkul bo'lsa, bir xayr ishga musharraf bo'lmoq, bir xayr ishni ado etmoq aslida shu qadar mushkuldir. Bir gunoh amallar kitobiga yozilgani kabi bir xayr ham tezda bitiladi. Gunohlarni xolis tavba qanday o'chirsa, xayr amallarni ham maqtanish, g'urur, minnat va ichki faxr yo'q qilib yuboradi. Xayr amallar Allohning rizoligi, Allohning sevgisi uchun ado etilmaguncha xayr amal maqomiga chiqmaydi. Xayr amal sifatida qayd etilmaydi. U xayr amal deb hisobga olingach, bu amalning xayri ila Allohning huzuriga borguncha uzoq bir yo'l bor. Xayr amallarni halok etuvchi bir necha ofatlar bor. Xususan ular ushbulardir. Birinchi, niyatning to'g'ri bo'lmasligi xush amalning qiymatini batamom o'ldiradi. Qilajak ishimdan Allohim rozi bo'lsin degan niyatdan bo'lak har qanday qasd bizga savob keltirmaydi. Ikkinchi, odamlardan maqtov eshitish uchun xayrli ishni ommaga e'lon qilish bilan biz Alloh nazdida rizolik ham, sevgi ham topa olmaymiz. Chunki maqsadimiz Allohning emas, odamlarning, jamiyatning e'tiborini qozonish ekani ma'lum bo'ldi. Uchinchi, men shunday ishni ado etdim, odamlar mendan minnatdor bo'lsinlar degan oshkora minnat yoxud shu ma'noga ishora beruvchi har qanday kalima xayr amallarimizni tosh chinnini parchalagandek parchalab tashlaydi. To'rtinchi, garchi ochiq shaklda minnat qilinmasa-da, har bir ishimiz uchun ichimizda kimdandir maqtov, olqish kutish, o'z amalimiz ila qalbimizda g'urur tuyish, boshqalar maqtaganda bundan xursand bo'lish ham Alloh oldida darajamizni tushiradi. Bizni adashtiradi. Xayr amalning Alloh tomonidan qabul etilishi uning ko'lami yoki qiymatiga bog'liq emas. Bu ishimizning ne qadar samimiy va xolis ekanligi bilan aloqadordir. Xayr amalga qodir bo'lish, uni bajarish Alloh taoloning inoyatidir. Agar Robbimiz inoyat etmasa, zarra qadar ham bir yaxshi ishga qodir ham bo'lmasdik, uni bajara olmasdik ham. Alloh musharraf etgan xayr amalni unga bo'lgan itoatimiz va sevgimiz ramzi olarak taqdim etish o'rniga undan o'zimizni ulug'lash maqsadida foydalanishimiz mohiyati naqadar uyatli, naqadar sharmandali bir behayolikdir. To'zon ichidagi odamdan farqimiz yo'q. U gar tushmasin deb ko'zadagi ohu sutini qanday berkitsa, biz ham xayr amallarimizni odamlar ko'zidan berkitishimiz lozim. Alloh shu ishning barokati va xayri ila atrofdagilarning ham qalbini xayriga,
shukurga moyil qilib qo'ysa ne ajab. Boshqalarni da'vat etish uchun na ihsonimizni, na xayr ishimizni olamga jar solishga hojat yo'qdir. Alloh o'ziga taslim qulining sharofati ila boshqalarni da faizlantirishga qodir zotdir. Bir mo'minda qanchalik xayr ishlar ko'paymasin, u aslo bu ishlariga suyanmasin. Zotan uni ham, uning xayr amallarini ham xavfsiz saqlaydigan Allohdir. Mo'min faqat Allohning rahmati, marhamati, mag'firatiga suyanadi, umid qiladi. Kofir va munofiqlar esa shu ishlarning tersini bajaradi. Olamda nom qozonib, insonlar olqishi uchungina intiladi. Allohim, na xayr niyatimiz, na xayr amalimiz bor. Sening ihsoningga muhtojmiz. Bizni xayr ishlarga buyur va bizga rizoingni, muhabbatingni nasib et.